Keling. Marhamat, o'tiring. Nima bezovta qilyapti sizni? Yaxshimi? Hozir sizni ko'rib qo'yaman. Hozir. Buni ushlab oling, antistress. Ukol qiling deb sekin ayting, qo'yaman ukol. Chiroyli so'rang, erkalatib. Boqishsiz, man qaramayman sizga. Bo'pti, ukol qilib qo'yaman. Sizni babula olib ketib qolishi mumkin. Balki babulani boshqa odamga jo'natarmiz. Mayli, babulani boshqasiga jo'natamiz. Siz sog'lomsiz. Faqat anaqa kassaga оплата qilib keting.